LEVINOL kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga Python dasturlash tilining ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Demak, birinchi bo'lib PyCharm ilovasini ochib olamiz. Va new proyektni bosamiz. Va bu yerdan qayerga saqlanib qilishni ko'rsatamiz. Python dars saqlaymiz va bu yerdan Python 2.7 belgilab boshqa joyga ketamiz va create bosamiz. Va biroz kuttiramiz. İkinci ders nokta.py'da yozamiz. Va endi bu yoqqa kod yozishimiz mumkin. Bugun biz sizlar bilan impact funksiyasini o'rganamiz. Bu nima degani? Misol uchun bitta o'zgaruvchi olamiz. Va qovuschiga yozamiz. deb yozamiz. Va shu print qovuschiga a deymiz. A bu yozgandagi son. Va saqlayni qilamiz. Sichqonchani o'ng tugmasini bosamiz. Va run dars bosamiz. Va bizga mana kiriting deb bu yoqqa kiritishimiz uchun chiqazib beryapti. Endi biz bu yoqqa yozishimiz mumkin. 12 enter bossak hech nima chiqmaydi. Endi misol uchun bir dastur yaratamiz. Yana bitta o'zgaruvchi olamiz va bu kiritgan sonni qo'shamiz. Ya'ni ikkita sonni bir-biriga qo'shamiz. A plus B. A bitta bu birinchi kiritgan sonimiz, B bitta bu ikkinchi kiritayotgan son. Endi natijasiga S yozamiz. Chunki bizda
bu ikkalasini qo'shib yonsini beradi. Endi ishga tushiramiz. Va yana kiriting 12 va enter bosamiz. Ikkinchi sonni kiriting. Bu yoqqa misol uchun 56 yozamiz. Va 68 chiqdi. Endi bu yoqqa qo'shuv o'rniga ko'paytiruvni ko'ramiz. Endi 12 43. Bu yerda boshqacha son chiqdi. Chunki bu yo'q, uzr. Xo'sh, endi mana bizaga chiqazib berdi. 12 43. Endi bu yoqqa bo'lishamiz bo'ladi. Va Ctrl S bosamiz va yana buni bosamiz. Misol uchun bu yoqqa 12 va enter 6 va bizaga ikkinchi chiqazib beradi. 12 ni 6 ga bo'lsak, rostdan ham 6 chiqadi. Endi bu yoqqa darajasini chiqazib beradi. Bu ikkita ko'paytirish degani buning darajasi shuncha darajasi degani. Shu misol uchun kiriting va bunga biz 11 kiritamiz va ikkinchi darajasi 11 ikkinchi darajasi 120. Endi kuba bu nima ko'rsatdik? Ya'ni 3-darajasi 2 ning 3-si 8. Bu bütün sonini chiqazib beradi. Misol uchun 16 ni 5 ga bo'lgandagi bütün soni 16 ni 5 ga bo'lgandagi bütün qismi 3. Shuning uchun bizga 3 sonini chiqazib beradi. Endi matematik amallarni ham bu yerda ko'rsak bo'ladi. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz. Xo'sh. Bu yoqqa misol uchun ayrishish ham xuddi shunaqa chiqadi. Kiriting 12 va 4. Yana bir ko'ramiz. Minus 11. Mana. Endi bu yoqqa minusdan tashqari. Endi ildiz qilgan bo'ladi. Bu yoqqa import master yozamiz. Va endi B sonni endi bilan o'chirib ana chiqazdik. Xo'sh. Piyodan ağızga yapışını olamiz. Tengimiz import
ishlatib ko'rishimiz mumkin. Kiriting. 81. Enter. Xo'sh, hozir bizda ishlamadi. Misol uchun o'chirib 81 desak. To'qqiz. Ya'ni 81 bizda 9 chiqadi. Misol uchun boshqa sanani qo'shishimiz mumkin. Ishlatib ko'ramiz. Ya'ni 11 chiqadi. Çünkü bize bunu çıkaz başka. İşte uçuruz. 89. Yeni işletip koşmamız mümkün. Birisi bir haber. 10 var. Misal için 3 değildik. Mana. Bunga ham chiqdi. Buni tashlab ketmasligimiz kerak, chunki bu mazmun bo'ldi. Ya'ni mazmunni bu bizga yuklab beradi. Misol uchun to'g'ri. 2. Buni o'ziga ham mustaqil sinab ko'rishingiz mumkin. Endi yana bir dastur ko'ramiz. Ya'ni buni ilkdan chiqarib kiriting yozamiz. Keyin unga yana bir son qo'shamiz. Xo'sh, misol uchun yozamiz. B o'zgarib solamiz. Kiriting. Artimizda va endi qilib o'z ichida deymiz. Xo'sh, C shu bo'lib qolaversa, endi Şimdi biz bu yoqqa yozamiz. B bu son. S o'zgartirib solganimiz bu maz nuqtasi qo'yib turib, bu A, ya'ni A bu ikkinchi kiritgan son. Endi bunga B yozamiz. Qo'sh. Yana bitta o'zgartirib bu yerda bu javob. Misol uchun X teng A, yani plus C bu o'zgaruvchi. Buni bizdan chiqqanini B'ga qo'shib bizga chiqarib bersin. Endi bu X o'zgaruvchi bilan X deymiz. Va ko'proq bas qilamiz va qani yuz qilamiz. Ishlayotgan kiriting. Bunisini kiriting. Misol uchun bunga xohlagan savol kiritishimiz mumkin.
12. Endi siz ham 4 2 dan chiqqani 2 bo'ladi. Chiqqani 14 chiqar ekan. Mana javobimiz 14 chiqdi. Sizlar ham bu dasturni sinab ko'rishingiz mumkin. Keyingi videomiz sizlar bilan telefonda qanaqa qilib shu dasturlarni yozishni o'rganamiz.